Hozir puskateli variantda 3 ta apparatura chiqib ketyapti. Bonusga 3 ta shotka qo'shib berganmiz. Cheti rezinovoy shotka hisoblanadi, mashinaga ziyon keltirmaydi. Bundan tashqari bir komplekt ximiyani akamizga chiroyli narxda sotganmiz. Assalomu alaykum hammaga, promo kuzatuvchilari. Qashqadaryo Chiroqchiga 3 ta avtopavzali apparaturamiz chiqib ketyapti. Talablarga binoan o'sha F1 Moysam logotiplarini qo'yib berdik. Bundan tashqari birdan akilik bilan shartnoma qilishganda birdaniga o'sha QR kodlarni oynani orqasidan tushirib berdik. O'sha Sammoykani o'zining dizayni bilan birgalikda pechat qo'yilgan. Bu ertaga o'sha suv tushganda ham o'chib ketmasligini oldini olib beradi. Bilasizlar, bizda avtopavzali apparatlarimiz standart 5 ta funksiya bo'ladi. 6-funksiya osmos funksiyasi filtr olishingizga qarab qo'shib hisoblab beriladi. Bonusga vizik knopkalari bor. O'sha har doimgidek avtopavzali apparaturamiz, NFC kartalari, bonusoviy sistemalari bo'ladi. O'sha klikka ulanish imkoniyatlari bor. Bundan tashqari bilasizlar, analitika xizmatimiz bor. Analitika ko'pchilik nimaligini bilmaydi. Telefon orqali qancha daromad qilyapti turganligingizda apparatlaringiz yonib o'chig'ini ko'rib tursangiz bo'ladi. Hozir puskateli variantda 3 ta apparatura chiqib ketyapti. Bonusga 3 ta shotka qo'shib berganmiz. O'sha bilasizlar, cheti rezinovoy shotka hisoblanadi, mashinaga ziyon keltirmaydi. Bundan tashqari bir komplekt ximiyani akamizga chiroyli narxda sotganmiz. Chunki sammoyka ochgandan keyin baribir ximiya kerak bo'ladi. Birinchi zapravkasini qilib beramiz, u faqat tekshirish uchun ishlatiladi. Buni o'sha ishlatish uchun sotib olyapti. Kimga shunaqa apparaturlarimiz kerak bo'lsa, pastda kontakt qoldiramiz. Temir aloqaga chiqib to'liq ma'lumot olib sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Promoy barakali biznes.